Xivaga kelib moziy qatlariga qaytganday bo'ldim. Qanday go'zal shahar. Hech qayerda bunchalik ko'p tarixiy obidalarni bir joyda yaxlit holatda uchratmagan edim. Buxoro, Samarqand, Xiva, har bir shaharning o'ziga xos ko'rinishi, tarixi va qadriyatlari bor ekan. Xivadagi sayohatim davomida mana bu teatrlashtirilgan sahna ko'rinishi diqqatimizni tortdi. Barchamiz ijrochilarning chiroyli sozi va ovoziga mahliyo bo'lib qolmoqdamiz. Albatta, kuy qo'shiqlar ma'nosini tushunmasak-da, uning jozibasi, o'ynoqi ohanglari bizni o'ziga tortyapti. Albatta, bu teatrlashtirilgan sahna ko'rinishining ma'nosini tushuntirib berishgandan keyin hayratimiz 10 chandon oshmoqda. Shunday qadriyatlarni, ezgu an'analarni asrab kelayotgan millat buyuklikka yuz tutib boraveradi. Sizin aman aman gelipsin.